Jigga zo'r narx aytaman, bosib oling lekin. BYD Champion 605 kilometrligi yaqinda keldi. 30 tani orasidan xohlaganingizni tanlab chiqib ketasiz. Narxi 30 300. Qarang, 3 yil гарантийный mana taloni, sizga официальный garantiya beriladi. Undan tashqari vaucher beriladi. Bu vaucher mana shu бронеплёнка sini kapotiga va боковой ga bemalol bepulga qildirib ketsangiz bo'ladi. Undan tashqari orqa eshiklardagi тонировка si va orqa лобовой ni тонировка sini ham bepulga qilib beriladi. Mashinani o'zi, qarang, 360 gradus kameralari bor, diskalari ham четкий, бесключевой доступ. Endi salonni bitta ko'ring, qarang. Бежевый bilan shokolad rang, qora kombinatsiya qilingan. Hamma kerakli komfortlari bor, monitor, мультируль, tablo, bar, xullas, полный электропакет. Сиденье lari ham четкий qilib ishlangan, lekin buni o'zi bilganlar biladi. Yana ko'rsatib o'tyapman. Orqa salonni ham bitta ko'ramiz. Rosa chiroyli lekin. Tez mashina, BYD Champion yoqtiradiganlar rosa ko'p. Narxi bozordan bitta solishtirib ko'ring, yaxshi narxi beramiz lekin. Тем более garantiyasi bilan bunaqa narx yo'q bozorda. O'zini komplekti, зарядка lari bor. Упаковка da turibdi, tayyor mana коробка da быстрый зарядка lari bilan birga turibdi. Bosib yuboring lekin. Mashina olsang zo'ridan ol, bo'lmasam вообще olma. Endi qarang, mashinalarimiz ko'p, любой ni kelib xohlaganingizni tanlab ketaverasiz. Bitta bu emas. Kanalni kuzatib boringlar. Yaxshi narxdagi mashinalarni bizadan agar oladigan bo'lsanglar, четкий bonuslar bor. Telegram kanalga ham o'tib olish esinglardan chiqmasin, sog' bo'linglar.